O'zgidromet markaz 21-dan 23 may kunlari uchun ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Ushbu xabardan barcha tezda ogoh bo'lishi uchun video ostiga bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Respublikamizda havo biroz bulutli bo'ladi. 21-22 mayda yog'ingarchilik kuzatilmaydi. 23 mayda ba'zi joylarga qisqa muddatli yomg'ir yog'adi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat 21-22 mayda 10-15 daraja, iliq. Kunduzi 22-27 daraja, 23 mayda kechasi 12-17 daraja, kunduzi 24-29 daraja issiq bo'ladi. Bizni kuzatishda davom eting, sog' bo'ling, salomat bo'ling.